O'rtoqlar. Tushib qo'yib aka, qurib tushsin, keyin olamiz. Bo'l. Ammo o'rtoqlar, Garvellardan 500 dona ketyapti. Boyani 400 dona ortgan edik bu boya. Temir qishlog'iga, Uchqun qishlog'iga yana 500 dona ortdi berdi o'rtoqlar. Idealidan kecha kelgan edi, mana bugun почти 1000 ta sotilyapti, xudo xohlasa, 1000 ta ketyapti. Tursunbon o'zlari mana чётко qilib ortilgan. Bular bilan sifatini ko'rishinglar mumkin. Ideal katta-katta почти kublik garbillar. Har safar bir-biridan yaxshi garbillar keladi o'rtoqlar. Mijozlar mamnun. Mana 500 dona taklif etdik. 3,5 ming so'mdan donasi. Chiroyli qilib beramiz. Sifatlari zo'r. Mana nechta desanglar bor, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosishlar esdan chiqmasin. Mana narxni ochiq oydin aytib beramiz, ochiq oydin narxni. Biz odamga qarab muomala qilmaymiz. Hammaga bir xil narx, ideal qilib beramiz. Allash yo'q.